Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva buqa ishqibozlari. Mana bugun haftaning bugun chorshanba kuni. Bugun 22 mart 2023 yil. Biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidamiz. O'sha 70 ta 80 ta boqadigan va hammajon akamizning mol fermalariga keldik. Bir nimalarda o'zgarishlarni bir ishqibozlariga mol boqishni boshlaymi, boshlamaymi deb turgan akalarimizga motivatsiya bo'lsin deb mana biz yana keldik, to'xtab yo'limizda yuboyda. Xudo xolasa chiroyli qilib syomka qilishga harakat qilamiz. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz, yoqsa laykni gumbillatib bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirasizlar. O'shanda bizning videolar sizga birinchi bo'lib yetib boradi. Xudo xolasa necha mahal, nima yeyapti, hammasini batafsil qo'ldan kelgancha yoritib sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Hammani yaqinlashib kelayotgan, uje yaq kirib ham keldi. O'sha Ramazon oyi bilan tabriklayman hamma. Yani ro'zalarimizni Alloh qabul qilsin, Alloh o'zi kuch-quvvat berib, sabr tavqat bersin hammaga. Bizda Telegramda kanalimiz bor, YouTube obuna bo'lsa iltimos qilamiz. Bozor olami mana 7894 ta logotipini ko'rsatib qo'yaman, mana shu logotipda bo'ladi. YouTube obuna bo'lsangizlar, sotiladigan o'sha dehqon akalarimizdan buqalar yoki mollar, qo'ylar sotiladigan bo'lsa, mana shunga yuklab boramiz. YouTube obuna bo'lsangizlar, umiddamiz. Hozir bu yerda 70 taga yaqin novvoz yemlanyapti. Akalar, nima deyapti novvozlar? Qashi tirsillab ketdi mana, xudo xolasa. Oldini yemlanganiga qancha bo'ldi aka? Oldi tashalganiga, mana shu yetilganlariga. Necha oy bo'ldi? 4 oy bo'ldimi? 4 oy bo'ldi. Ha, 4 oy bo'ldi, ha? 4 oy bo'ldi mana. Hozir o'sha bog'langan 3-chi syomkamiz, mashalloh, uni qarang, akalar. Gibrid nima deyapti, gibrid, mashalloh. Sementalga shved gibridlashgan ekan mana shu. Qarang, turishini qarang. Sementalni uzoqroq qoni bor ekan, Alloh xolam, lekin men Qirg'izistondan kelgan, shvedga chachgan. Qarang, dumma sog'organ. Trevazniki deydi 700 kg atrofida. O'zimizni mana ola qoramonlar mana. Yirtib olgan semirishdi, bor-ku. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozir bir qator mollarni ko'rsatib olay, keyin necha mahal nima berishni bir aytib o'tamiz, xudo xolasa. Mana shu qator asosan oxirigacha hammasi yetilgan semizlar. Narigi tarafi o'sha 2 oy 1 yarim oy bo'ldi bog'langaniga Belgolov, Greyford va Ablikol Anguslar bor. Bu yerda 5-6 xil parvoda bor. Greyford ham bor, Belgolov bor, Ablikol bor, Angus bor, o'zimizning edarlardan bor, gibriddan bor, shveddan bor. Hammasidan bor. 7 xil, 8 xil parvoda bor ekan. Akalar mana ular yetilgan o'zi. Kuragini endi buzgan ikki tishlar mana. Xudo xolasa qurbonlikka Ramazon oyiga oladiganlar bo'lsa, xudo xolasa sekin so'yib berishar. Buni qarang, qorinni rassagan. Qornini tozsa bo'ldi mana. Mana shu chiqmalari qopdi, choti toza bo'ldi. Buni to'lib turdi mana choti. Xondaq deb qo'ygan jonivorlar. Bular asosan ikki tishlar, akalar hammasi. Ikki mahal rejim deydi, hammasi. Bu yerda faqat ikki mahalli rejim. Mana bu ham mana gibrid. Mana Greyfordni qarang. Ablikol mana. Ablikol. Mana. Hozir bular ertalabki ozuqasini yeb suv berilyapti. Qarayapsiz mana. Akalarimiz sug'orishyapti. Suvni ikki mahal berasizlarmi aka? Bir mahalmi? Bir mahal. Bir sutkada bir mahal ichadi, ha? Lekin normal ichadi. Hammasi. O'shanga o'rganganda boshidan oxirigacha. Mana bular qarang, dumma sug'organ. Mashalloh. Begima deb qopdi bu. Hammamizga shunaqa molxona qurish, mol boqish nasib qilsin. Molxonani mana shunaqa solish kerak, akalar tavsiya qilaman. To'rtta tarafidan eshik bor, o'rtadan ikki tomonda mana ham ko'rib turganingizdek kichkina aravacha kiradi va o'rtadan mini traktor kirib, bu tarafidan chiqib ketadi. Ikki taraf ikki yoqqa ochiladigan qilib eshikdir, nima qilgan, darvoza qilgan, forchkalar ko'rganingizda har 2 metrda tepasini oddiy o'zimizda taxtadan qilgan va mana bunaqa ochiq qilgan. Shoboda juda sikvaznak, havo vashi aylanadi mana. Mana shu tog'olasi qaydi? Silos edi bular asosan. Bularda oziqasi silos bilan o'sha somonni aralashtirib beda berilgan yo'q hozir somonmi? Silos bilan somon aralashtiryapsizlar-a? Silos bilan somon aralashadi va kunjara, kepak, seriun, sholxa. Mana shu to'rtalasini hozir aralashtirib berilyapti degan. Mo'lloh qaray, mashalloh. Mashalloh deyishdan boshqa gap yo'q-da. Havasga tomosha qilasiz-da ularda havasga. Inshaalloh hammamizga nasib qilsin. Avlikolni qarang, Avlikol nima deyapti bu Avlikol? Kuraymiz dumma tog'a, assalomu alaykum. Qaraysiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Mana shu tog'am qaraydi, mollarga mehri bilan.
Mana shu taom hammasi yig'i. Tuzimi so'zingiz? Mollar zo'qalab qo'ysa Alloh rozi bo'lsin. Kuray buzdimi bu? Ha? 2 kuray bo'ldi. Ha? 2 kuray bo'lgan edi. Bu 4 kurakka borgan yoshda bu. Yoshida bog'laganda birinchi bog'langanda. Shikot deb ketdi qani akalar. İki mahal. Hammasi bir xil edi-da bu yerda. Faqat mana bunaqa vesiga semizligiga qarab yemdi. Hammasiga, nimasiga, semizlarga boshqacha, narigi tarafdagi buzovlarga boshqa rejimda berilar ekan. Rejimi bir xil, yemni kamroq berishar ekan. Avlikovni qarang. Alloh alam 700 kilodan oshsa kerak. Xontaq topib ketgan jonivor, xontaqda. Mashalloh. O'zimizni mesnilardan, mana oloqoralardan, gibridlardan bor ekan mana. O'tgan safar chiqarganmiz kim ko'rsa. Bular ham xudo xolasa bir 2 oy, 3 oy deydilar, lekin avlikov qonini tossa bo'ldi, yetildi uje. O'zimizni mesni mana. Mesnlar yetilibdi bular, ha? Dumma sog'artakilar mana o'zimizni mesnlar mana shunaqa dumma soladi-da. Simental, Angus, Avligor, Shvetlarni maqtaveramiz, o'zimizni mesni ham yaxshi boqsangiz, nima deydi, tomiriga tushib qolsangiz zo'r semiradi. Buni qarang. Mana shuni trivazni ham hozir 650, 700 kilaga bormasa 650 kilo bor. Mana o'zimizniki. Bu sal xomroq ekan, lekin buni yetilib qopti. Qornini ham ozgina tursa bo'ldi. Toshga ham liboy taraf kelar. Gibrid variantidan. Alloh alam bu oyoq qo'llari uzun ekan. Golishda ham men nima chatishgan. Shvetlardan. Shvetlardan mana. Qirg'iziston shvet bug'alaridan. Bu yerda mana shu qatorda eng kami 600 kg tepasi ekan. 500 kg ham yo'q ekan. Hammasi baqvat ekan, o'ta baqvatlar ekan. Mo'lar yangi bog'langan shekil mana shu ikkalasi. Sal jullari ham nimaroq yangi bog'lanibdi. Hali endi yem gurganyap shekil. Ko'k ham zo'r ekan, suyagi baqvat ekan, lekin mana shu kelasi yangi ekan, arig'roq ekan. Qolganlari uje yetilgan. Xullas akalar, ikki mahal rejimda yeydi. Ertalab kechqurun bo'ldi. Ertalab masalan 7 gacha bo'lgan vaqti berib boriladimi ertalabki ozuqasi? Ertalabki ozuqasi 7 gacha bo'lgan vaqti berib boriladi. Kechki mahal kelsam o'sha shomdan oldin tinchdi bo'linar ekan. Shom hozir o'zi 6:30 shuning atrofida kiryaptimi? Ana o'shangacha bo'lgan vaqtda uje Xudo xolasa berib bo'linadi. Suvni bir mahal berishar ekan. Gap yo'q, molni qarang, mashalloh. Avlikol. Avlikol deganlari mana shu bo'ladi mana. Akalar boqqonga rahmat, hammamizga shunaqa mollar nasib qilsin. Iloyim, like bosib, kommentariyada yozib qo'yinglar. Mashalloh. Ko'z tegmasin. Mana bu taraflar semizlarni ko'rsatdi mana. Buni qarang. Voy, mazgur esa 2 qarich keladi. Buni ham gibrid ekan. Bu ham rasa o'sadigan hali buzoq bular. Akalar. Nima deyapti mollar? Molxonamizda gap yo'q, shabodani qarang, muzdek. Bu taraflar mana masjiddan 3tasidan bag'i yangi bog'langanlar. 1 oy, 1.5 oyga, 1.5 oyga borgan yo'q. 1 oydan oshib qoldi mana masjiddan bag'i to'liq yangi bog'langanlar. Buzoqlar. Mana bu yerda endi o'zimizni mesninglar mana. Mesni buqalardan bor asosan. Beligalov, Greyford. Rossiyski parodan zo'ri bor ekan mana akalar. Mana shu rossiyski paroda mana. Uzunligi ham zo'r ekan, balandligi, oyoq qo'llari ham, yelkasi ham bor ekan buni. Yelkani qarang. Mashalloh mana. Bu Qirg'izistondagi ekan. Qirg'izistonni parodalaridan. Shvetlardan mana. Jonivor. Bu nima ekan bu? Greyford ekan bu. Greyford qarang. Ikkala shvetni o'rtasida Greyford turishi shunaqa qarang. O'ta yo'q, ana shu katta ham turishi ham. Ha, jonivor. Qarachi. Qorinni sotdi. Xudo xolasa 1.5 oyda tayyor bo'ladi mana shu bo'lgan. Shvetlar o'zi yetilib qopti bular mana. Qonini tortib olibdi mana. Chotlar orasi ham to'lib ketibdi qarang. 3 burchak emas, 4 burchak qolib chotlar orasi ham. Go'shga to'lgan xudo xolasa. Greyfordlar, mana beligalovlar, o'zimizni mesnilardan. O'zimizni mesni buqalar bular. Mana ularga bor ekan 2 oylik. 1.5 oy, 2 oy yetiladi. Xullas, o'sha o'rtadagi bo'likdan bu tarafi, hammasi ikki tarafi semiz ekan va narigi tarafdagi semiz. Mana yerdan 3 tadan yangi bog'langanlar.
Qaysinisi zo'r ketar ekan desam, ko'pchilik endi shu savolni beradi-da. Avlikol ham zo'r ketar ekan deyshat. Avlikol yeyish bo'yicha, o'zgarish bo'yicha zo'r ekan deyshat. O'ta zo'r ketar ekan. Mana ular gibridda qani. Mana shularda ham trevazni hozir 380 kg, shunaqa bo'ylari 130 atrofida. Hozir bitta avlikol bilan shvedni maqtashyapti. Avlikol bilan shved, keyin ana nimalar ham zo'r ekan, berlik aloqalar ham. Xullas hammasini ham qanaqa parvoda olsangiz ham yeydigani yaxshi yesa, yaxshi yeydigani bo'lsa zo'r o'zgarar ekan. U ming nasldor bo'lgan bilan yaxshi yemasa, chimsa bo'lsa o'zgarmaydi. Jaydari bo'lsa ham yeydigani zo'r bo'lsa o'zgaradi. Ko'rdingizmi jaydarlarda ham bitta ikkitasi o'zgarmagan. Narigi tarafdagi jaydarni ko'rdingizmi? Vabshe zo'r o'zgargan. Yeyishi zo'rda ularda. Gibrid. Ya simental bo'lgan, bu simental o'sha kelgan. Inshaalloh. Bular yoshlar bular. Bular xudo xolasa avgust ketiladi mana shular. Avgustga tayyor bo'lib qoladi. Eslab qo'yaman. Mana qarang. O'ta zo'r ekan mana shular. Maşallah, mana shu baqvat ekan mana shu. Avlikol. Haqiqiy bo'ladi degan ekan. Mana qarang. Hali buzoq, juni tulagan yo'q, lekin to'rtburcha yo'q ketgan. İkita angustdan ham bog'lab qo'yibsiz-da. Angus, bu olar buzoq ekan hali bular. Bular hali buzoq. Bular hali oho, kuzga ham tish buzmaydi bular. Anguslarimiz mana. Anguslardan tozasi ekan-da jonim, oyoq qo'llari uzun. İkita angus bor ekan-da. Shkaf bo'lib qopti jonivorlar, buzoq ekan hali bular. Yosh hali. Hali yosh ekan hali. Bularga hozir mana ularga qanaqa qilib yem berilyapti? Shuni sep beryapsizmi ularga? Rejim berilgan yo'q-a? Alizaga bitta nimada? Nima ularga semizlarga kuray deb beraman dedingiz, a? Bular ham kuray deydi. Kuray deb berasiz. Faqat kamroq. Hammasi bir xil. Dicha ozroq bularga. Semizlarga qarang, ozroq yeydi. Ha? O'sha yem aralashmaydi, a? Kunjara, kepak, aralashmaydi. Kunjara, muchka, kepak aralashtirib qo'yilgan. O'shandan o'shundan tashab keyin ustidan sholqa tashab berilgan, sholqa. Mana semizlar endi hali o'sha kuragi bor ekan. O'sha kuragida bitta beriladi. Uni akamiz qo'ldagi kuragmi yo boshqami? Boshqa. Kechagacha kuragingiz 3 kilo oladi, bitta olasa. Ha? Ertalab 3 kilo, kechga 3 kilo yeyapti ekan mana shular, mana shu tomondagi hamma semizlar, avlikolar, boshqasi ham hammasi. Bitta berganda o'sha kuraklar bor, katta kurak. O'shanda yemni aralashmani betga aravachada olib kelishib to'ldirib turib, bitta solganda bittasiga tashlab berishar ekan. Gideta 3 kilo yeydi. Sholxa nechta kilo oladi o'sha? Nechta kilo berasiz gideta? Sholxa aralamiz bor. O'shanga to'ldirib sotib chiqarib, olib beradi 4 kilo to'ldirib. Nechta kilo bir 1.5 kilo chiqadimi? O'sha yengil bo'ladi, kurakda o'sha kurakda so'zingiz. 1.5 kilo chiqadi, a? Borib bormay qoladi. Endi 1.5 kilo deylik. Xullas bir mahallaga 3 kilo o'sha omuqda yem deyapti, kunjara kepagi muchkasi aralash va 1.5 kilo sholxa yetilganlarida ularga endi gideti berishni boshlaganimizda bir oy bo'ldi berishni boshlagan, ungacha ozroq miqdor deyilgan. Yani, bir kunda 3 kilo yem bo'lsa, 1.5 kilo sholxa bo'lsa, 4.5 kilo 9 kilo yeyapti ekanda mana shu kattalari. 9 kilogram o'sha omuqda aralashmani yeydida. Bular kichik kamroq yeydi, bular buzoq hali. Bular bir kunda esa 3 kilo yesa kerak. Oshib bo'lsa 3 kilogram bormaydi bular. O'sha kurakda ham olib kelib, bitta kurakda olib turib, sep berishar ekan yetganigacha ustiga. Bularga hammasini oldiga bir kurakdan tashlar ekan. Oldina qarang, o'ta oldi keng mollar. Mana shu ham gibrid. Jonivorlar. Inshaalloh. Yav yo'q. Bular hammasi biz men mana unga qiziqdim. Zo'r ekan, haqiqiy bo'lay degan ekan. Hozir ko'rsatgan avligol ko'rdik, katta o'shanda qolib ketadi mana shu. Mana ham avligol masalan, shox kuygan, ham kaltaroq, qon aynigan-da kaltaroq. Bu ham avligol, bu uzun, oyoq qo'llari ham gazli mol ekan. Bu ham avligol, lekin gibridlashganmi yo qon aynigami, xullas shunaqa. Oldidan ham ko'rsatib qo'yaylik. Ha, assalomu alaykum. Buni qarang. Nima ular qonim tosi yetildi hisobda.
Ana ozu qas. Osha aralashgan hammasi mana. Siluz, somon, osha 3 xil yem amoqda va nima tashib berishgan. Sholxa. Yemini teri yeb bo'lganda birinchi, lekin kechgacha mashinalar yeb tugatadi. Suvni ichdi, qonunlari bangilladi, kechgacha yeb tugatadi. Kechki mal yana beriladi. Avli ko'limiz nima deyapti, avli ko'l? Mashalloh. Yeb bo'lishi mumkin emas. Ana, o'zimizni mesinlar. O'zimizni mesinib qolar mana. Mana nima qilay mana, haqiqiy o'zimizni mesin mana. Ajib vodiyning ovozlari, kaltagina, lekin bo'yi baqvat. Bo'ynilari, kalta bo'yni o'ta baqvat, orqasi ham qarang, to'g'ri. Zor yeganda zo'r o'zgarganda mana shu qarang. Angus ko'p o'xshagan, yum yumaloq qopdi jonivor. Mana shu ham 650 kg oshib kelaveradi. Shvetdan ekan, oqtumchoqdan. Ular jinni xomroq hali ular. Lekin hammasi 650-700 kg bu qolar ekan ular. Katta bu qolar. Mana shu chalasi keyin bog'langan shaklda jinni arig'roq ekan. O'zimizning mesinlar mana. Mesinlar shoqidan o'zini kallasini ko'rsatib bo'ladi. Kalla ham kichkinagina, shoq uzungina bo'ladi, motorli kalla bo'ladi. Mesinlar mana, qarang. Mesinlar bu qolar. Greyford ekan bu. Chi buzgan varianti. Gibritler. Şivetimiz bana. Direkti yattılar. Yattılar mı? Avlikol yattı mı? Oldu yani şimdiden yatadı damda alıp. Canı var göstermesin. Bu şey bir kureyi yaptı şey mi? Maçlarına bir katar da. Ha. Ha şimdi tola tola. O'shani, o'sha kuraydi, ha? Ha. O'shandami? Ha. O'shani to'la-to'la berlar, bittasini tashab qo'yiladi ajakka. Ha, buni yema hali tugamabdi, yeyapti. Silos qanchadan yeydi endi zahmiyan silosda? Qor kuragimiz bor-ku uni. Qor kurak, ha, katta kurak. Ha. O'shanda 2ta 2.5 tagi. Tashab berlar, bittasiga. Mana uni siga 2ta bo'lsa, uni tinarligi 2.5 ta hojik. Ha, bo'yiga qarabda uni kattaroq ekan, ha? Hammasini molni o'sha vazniga qorniga qarab turib berilar ekan. O'zi burganib ketganda ekan. Molni qaraversangiz qaysi yeydi, qaysi yemaydi, hammasini bilib oladi. Mana. Mana kurayda 2ta, kattasiga 2.5 ta o'tasha berilar ekan. Yem mana shu kurayda to'la-to'la berilar ekan. Katta kurayda. Akalar, sog' bo'linglar. Qo'ldan kelgancha siyomga qildik. Mollar o'zgargan bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni yozasizlarga umiddamiz. Hammamizga shunaqa molxonalar buqa boqish nasib qilsin ilohim. Duo qilib qo'yinglar, Ramazonda duolar ijobat deydi. Inshaalloh tez kunda kim niyat qilgan bo'lsa, mana shunaqa ferma qurish ilohim Alloh yetkizsin hammamizga ko'p qatoridan. Shu bo'rdoqchilikni rivojlantirish hammaga nasib qilsin. Salomat bo'linglar, hammaning ishlariga omad, chorvasiga Alloh baraka bersin. Shu hamma jon akamizning chorvalariga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.